Ahmetcan, bala dur. Tinchlikmi oyi? Vay, soat 10 bo'ldi. O'g'lim turmaysanmi? Oyi, men bugundan ta'tildaman. Demak, endi dam olishga haqqim bor. Yil bo'yi maktabda o'qiganlarimni, o'yindan qolib dars tayyorlaganlarimni, kundaligimdagi a'lo baholarni hurmati bordir. Shuning uchun iltimos oyi. Endi meni ertalabdan barvaqt uyg'otmang. Men ta'tildaman. Xo'p, mayli o'g'lim. Damin aloqa. Ha, faqat ovqatingni yeb olib, keyin uxlasang bo'lmaydimi? Joningga borsa, nega meni aldaysan? Ahmadjon? Voy, Ahmadjon. Voy, bolajonim, o'rigim pishib yerga to'kilib yotibdi. Yur, terishga yordamlashib ol. Buni hech ham iloji yo'q. Voy, nega? Men ta'sildaman. Ahmadjon? Tur bolam, mahallamizda to'y bo'lyapti. O'tin putin, choy poyiga ozgina qarashib o'rgin, xo'pmi? Axir yolqoshli bo'lsak, bunaqa taltay yotishing yaxshi emas. Tur o'rningdan. Uf, nega kechki meni tushunishni xohlamaydi, a? A? Bobojon, axir men necha marta aytishim kerak? Men ta'tildaman, ta'tilda. Ey, ta'tilmish. Gapini qaranglar. Ey, jahlim chiqmasidan, yaxshilikcha tur o'rningdan qani. Bobojon, keling, katta odamlarda gaplashib olamiz. Men ta'tilda dam olmoqchiman. Yangi o'quv yili boshlansa, alo baho olib kelishimni talab qilishni bilasizlar. Ta'tilda esa dam olishga qo'ymaysizlar. Yosh bolaga dam olish kim qo'yibdi? Mana men dam olmayman-ku. Ha, shuni aytaman-da. To'y deysiz, hashar deysiz, yo bozorga borasiz. Ukam bilan meni aylantirgan olib chiqasiz. Hech ham dam olmaysiz. Siz ham ta'tilga chiqsangiz yaxshi bo'lardi. Dam olish odam uchun foydali ekan. Qurbey oğlum. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Qarang, sizga zo'r kitob olib keldim. Maza qilib o'qiysiz. Dada, ta'tilda bolalar kitob o'qishmaydi-yu. Kim aytdi bu gapni sizga? O'qituvchimiz ta'tilda yaxshilab dam olinglar deganlar dada. Kitob o'qish dam olishga xalaqit bermaydi. Aksincha, kitob bilan ta'tilingiz har bir kuni maroqli o'tadi. Xo'p dada jon, o'qish boshlansa albatta o'qib chiqaman. Hozircha o'zimni rejalarim bor. Ta'til bo'lsa, ta'tilda. Bo'l o'g'lim, yura qol. Ye, tinchlikmi? Juda barvaqt turibsan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayoqqa ketyapsizlar? Ha, biz 3-4 kunga toqqa dam olgan chiqib ketyapmiz, bola. Menchi? Endi sen ta'tilda bo'lganing uchun hech bezovta qilmaylik dedim. Keyin o'zing dam olish rejang bor. Ja zerikib ketsang, ana bobongga aytsang, baliq oviga olib boradilar yoki hayvonot bog'iga olib boradilar. Xo'p. Koptogimni ham olib ketyapsizlar? Dam oladigan odamga koptog nima keragi bor? Mayli, bo'pti. Bobojon! Bobojon, qayerdasiz? Ye? Assalomu alaykum, bobojon. Va alaykum. Bugun hayvonot bog'iga boramizmi yo baliq ovigami? Shu desang, seni ta'til haqidagi gapingni yaxshilab o'ylab ko'rdim. To'g'ri gapirgan ekansan. Bugundan boshlab ta'tildaman. Hmm.
Hozir, hozir, yo'ldaman. Bo'ldingizmi? Yana uxlab qolman. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr ustoz, kecha kechasi bilan dars qilib uxlab qolibman. Xo'sh, uy vazifasini bajardingmi? Tenglamalarni yechdingmi? Ustoz, endi tenglamalarni yechaman deb turgandim. Miyamda paydo bo'lgan olamshumul kashfiyotdan qo'rqib ketdim. Yo'g'e, qanaqa kashfiyot ekan? Menimcha, Pifagor ham, Arximed ham juda katta xato qilgan ko'rinadi. Ha, yo'g'e, qani sir bo'lmasa, biz bilan bir o'rtoqlashing. Chiqing doskaga. Men kashf qilgan qoidaga ko'ra 3 barobar 7 tenglamasi to'g'ri bo'lib chiqyapti. Yopiray. Mana qaranglar. 15 ayru 15 barobar 0. To'g'rimi? To'g'ri. 35 ayru 35 barobar 0. Bu ham to'g'rimi? To'g'ri. Endi 0 barobar 0. Bu ham to'g'rimi? Nullarni o'rniga yuqoridagi ifodalarni qo'yamiz va ko'paytiruvchilarga ajratamiz. 15 ayru 15 barobar 35 ayru 35. 3 qavs ichida 5 ayru 5 barobar 7. Qavs ichida 5 ayru 5. Qavs ichidagi bir xil ifodalarni ayirib tashlasak, qarabsizki, 3 barobar 7 ligini isbotlab turibdi. Qalay. Zo'r ma'ruf gap yo'q. Hoyir. Oxiring. Gap yo'q. Tasanna. Sen meni ancha og'irimni yengil qilding. Men senga necha baho qo'ysam ekan deb o'ylab turdim. Yoz. 20 ayrilgan 20 barobar 8 ayrilgan 8. 5 qavs ichida 4 ayru 4 barobar 2 qavs ichida 4 ayru 4. Qavs ichidagi bir xil ifodalar qisqartirilsa, nechi hosil bo'ladi? 5 barobar 2. Yoz, ana. Men senga 5 baho qo'ymoqchi edim. Lekin o'zing kashf qilgan tenglamaga asoslanib, chiroyligini, semizgina 2 qo'yaman. Ha, o'zing isbotlading-ku. To'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Endi o'tgan darslarimizni mustahkamlab olamiz. Xo'sh, Kozimjon? Ha. 4 ta olmani 2 ga bo'lsa, nechi bo'lar ekan? Kimlar orasida? Aytaylik, sen bilan do'sting Botir orasida bo'la qolsin. Unaqada 3tasi menga, bittasi Botirga. Nega? Olxo'ri qarz emasmi? Yo'q. Juda yaxshi. 4 ta olxo'rini 2 ga bo'lsa, nechi bo'ladi? 4. Nega?
botirga beraman. O'zi shu mevani bo'lib nima qilamiz? 4-2 ga bo'laylik. Shunda javobi 2 chiqadi. Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Urushmasdan o'tiribsizlarmi? Xo'sh, bugun kim nima ish bilan shug'ullandi? Oyjon, bugun barchamiz yaxshi bola bo'lib o'tirdik. Misol uchun men hamma idish-tovoqlarni yuvib qo'ydim. Voy, barakalla chaqqonginam. Mana sizga. Rahmat oyjon. Sizchi? Men bo'lsa, opamga qarashdim. Hamma idish-tovoqlarni artib qo'ydim. Voy, meni aqliginam. Bu sizga. Rahmat. Siz chi polvon, nima ish bilan shug'ullandingiz? Men ham opalarimga qarashdim. Ular sindirgan barcha idishlarni ko'chadagi axlat qutisiga tashlab keldim. Nima?